Bilasizmi, bugun boshqa odamlarning fikrlariga, ularning gaplariga ishonishimiz juda ham oson bo'lib qolgan. Va oqibatda nafaqat o'zimiz, balki jamiyat a'zolarida ham boshqa fikrlarga manipulyatsiyaga, ya'ni ularning fikrlariga, qarmoqlariga tushib qolish holatlari ko'p uchraydi. Shu nuqtai nazardan, shu mavzudan, shu holatdan chiqib ketishga yo'llardan bittasi siyosiy anekdot hisoblanadi. Ya'ni mazmun mohiyati davlat boshqaruvi bilan bog'liq bo'lgan hajviy, lekin haqiqatni ichida ochib beruvchi ma'lumotni beramiz. Nomi Xenjuning sevgisi deb ataladi. Oxirigacha eshitsangiz albatta tushunasiz. Xenjuning sevgisi. Xenju deb atalgan qiz, xitoylik qiz, bir kishini yaxshi ko'rib qolibdi va demak o'rtoqlari bilan maslahatlasha boshlagan. Maslahatlanish davomida o'rtoqlari unga turli fikrlar, turli odamlar turlicha fikrlarni bera boshlagan. Misol bittasi aytgan: uning bo'yi qancha? Ikkinchisi boymi? Uchinchisi kambag'almi? To'rtinchisi kiyinishi qanaqa? Beshinchisi unday, oltinchisi bunday va hokazo shu tarzda Xenju yaxshi ko'rgan yigitni muhokama qila boshladi. Oxir oqibatda u demak so'rab hamma o'ziga tegishli odamlardan so'rab bo'lgandan keyin Xenjuning voqeani boshida bo'lgan muhabbati osmonlarga chiqib ketdi. Ya'ni ruschasiga aytganda испарился любовь deydi-yu. Ya'ni sevgisi tugab qolibdi. Mazmun mohiyati bilasizmi nimadan iborat? Biz bugun jamiyatda boshqa odamlarning fikrlari bilan nima qilamiz, yuramiz va fikrlari oqibatda o'zimizni to'g'ri fikrlarimiz ham noto'g'riga bo'lib chiqadi. Shuning uchun ham Xenjuning sevgisi. Birovning ortiqcha fikrlarini o'zingiz bilan olib yurmang. Birovning ortiqcha fikrlari va tushunmagan gaplariga ishonmang. Va bundan tashqari o'zingizni shaxsiy fikringizga ega bo'ling. Shaxsiy fikrga ega bo'lishning oddiy yo'llaridan bittasi albatta ma'lumotlarni o'qish kerak, ma'lumotlarni tekshirish kerak. Va natijada odamlar tanqidiy va tahliliy fikrlashga ega bo'ladi. Va o'z navbatida har qanday jamiyatda, xususan bizning mamlakatimizda ham o'zgarishlar sodir bo'ladi. Aytamizki, nima uchun odamlar jamiyatdagi voqea hodisalarga e'tibor bermaydi? Chunki odamlar boyaga o'xshab turib, boshqa odamlar bilan o'zlarining masalalarini va masalalarimizni birovlar bilan muhokama qilamiz. Va natijada biz ana shunday Xenjuni holatiga tushib qolamiz. Siz Xenjuni holatiga tushmang. O'z fikringizga ega bo'ling.